Assalomu alaykum, Diyorbek uz kanalining obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi rolikda inshaalloh o'ta ko'chatlar keldi, to'rt bosh aka ukalar. Molni o'ta gullaridan keldi, sizlarga qo'ldan kelgancha bugungi yoritib обзор ni qilib beraveramiz. Ko'r bitta bahon berib aka, mana shunaqa bittadan layklar bosib qo'yasizlar, xudo xohlasa, videorolikni biz boshlaymiz mana. Bugun akalar mana hafta kuniga dushanba 2026-yil 2-fevral. Videomiz bo'lyapti Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Cho'nbog'ish Qo'ng'irotda. Molda o'ta gullardan kelib qoldi akalar, soni 4 bosh. Ikkita gibrid, mana o'rtadagi, ikkala chekkada toza российский lar. Xudo xohlasa narxlarni o'ta bugun bomba qilib фриз qilib beramiz. Ko'r bitta bahon berib, bitta layklar bosib kanalga yangi obuna bo'lib qo'yasizlar. Bir bo'ylarni ham o'lchab beraylikmi bular? Bo'ylarni o'lchab beramiz. Mana shu kichkintoyni bir o'lchaylikchi. Nechiga? 96 bo'y oldi bo'lyapti. 96 oldi. A? Orqasini ham bir ko'rsatib beray. 1 metrga bormayapti. 1 metr. 1-2 sant farq qiladi akalar. Bitta korobkalarni ko'rib bitta bahon berib qo'yasizlar, zo'r ekan. Ikkinchiga biz 1ga plus ekan oldi tomon. 1ga plus, sal kattaroq. Orqasi 1.5 galashib qoldi. 1.5 ekan, ha? Ha, 1.5 ekan. Olaverasizlar akalar 1.5 ga. Bitta gibrid tozasida mana, toza qolisida. Mana ikkinchi gibrid 1.2, 1.3 shunaqa ekan. 1.2 ga olaveringlar. Sal kattaroq ekan bundan 1-2 sant. Orqa tomoni 1.7, 1.8, 1.7. 1.5 plus ekan. Bu kattaroq ekan hammasidan, ha, bu? Sal. Rossiyskiy toza. 110 ga boryapti. 110 ekan, ha? Sal yer unaqaroqligi. Orqa tomoni 112, 113. 12 ga olaverasizlar. Rossiyskiy o'ta gulidan aka akalar, sutga to'ygan polvonidan, ayiq polvonidan deydi-ku, shunaqa korobkalar mana 4 burchak. Ostilarni ko'rsatayapmi? Bir ko'rsatib beray ostilarni. Mana oq yelin, so'skalari uzun. Suti bor molga o'xshaydi, o'ta 1 litr suti borga. Korobkalarni ko'rinadi. Ostlari oho, korobkalarni ham ko'rsatib beraylik. Gibrid a bunimiz a? Ikkovi gibrid ekan. Turishiga bitta bahon berib qo'yasizlar. Zotli sut, xudo xohlasa, sut yoraveradigan mollar. Korobkalar mana 4 burchak. So'skalari mana oho, gapira olmay olasiz. To'rt yerda. Kichkintoy, mana bu kichkintoy suti bor. 1-2 litr suti borga o'xshaydi. Ko'rganda mashalloh deydigan xunachilardan keldi akalar. Son 4 bosh. Ko'rib bitta mana shunaqa laykni bosib qo'yasizlar havas qilganlar. Xudo xohlasa biz videoni boshlayveramiz. Narxlarni o'ta bomba qilamiz a. Qimmat aytib qo'ymang. Xudo xohlasa akalar 7 ishlari 3 kunga sinashga beraveramiz. Ko'pchilik telefon qilishib turib gibrid so'raganlar ham akalar. Gibridlarda o'ta gullardan. Zo'ridan so'raganlar bor, mana ko'rib bitta bahon beraverasizlar. Korobkalar 4 burchak mana. Ranglari ham o'ta tiniqlardan. Rossiyskiy ishqibozlarga akalar mana kichkintoyimiz ham rossiyskiy, yoqda katta rossiyskiy, ikki o'rtada gibrid. Korobkalar mana 4 burchak. Ostidan bitta ko'rib bahon berib qo'yasizlar. Yana bir marta ko'rsatib beraveramiz. So'skalari uzun oq yelin akalar bizda. Mana oho, so'skalari uzun uzunlardan. Qaysidan boshlaymiz endi narxlarni? Narxlarni pastdan tepaga, tepadan pastga farqi yo'q. Qaysidan bo'lsa boshlaymiz. Mana shu rossiyskiy nechi bo'ldi? Rossiyskiy 19 million kami bor. 19 million ozgina xayri bor. Ha, vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beramiz. Musofirlar akalarni bitta tushib beramizmi? Ha, tushib beramiz. Musofirlardan ko'pchilik telefon qilishyapti. 18 ham qilib beraveramiz. 18 yarim ketdi. Musofirlar akalar mana sizlar uchun hammasi ko'rib bitta bahon beringlarchi. Nechi pul dedi? 18 yarim million, ha? 18 yarim. Kami bor. Buni ikkovi jupiga yetamiz men gibridlar yo alohida alohida? Gibridlarni ikkovini jupiga yetamiz. Jupiga nechi bo'ladi bular? Ikkalasi jupiga 31 million 500 ming. Ikkala hazil ekan, mol bas bular akalar mana. Kamini qilib beramiz. Turishlarni ko'ringlarchi. 31 million 500 ming so'm. Ozgina xayri bor. Dastavkasi vodiy bo'ylab. Xudo xohlasa, ikkalalari chiroyli mana. Ostlari oq yelin, so'skalari uzun. Jonivor oyoqdoch. Mana akalar. 31 million 500 ming so'm ozgina xayri bor, dastavkasi vodiy bo'ylab juda ketdi. Kichkintoychi endi. Hay mashalloh. 11 million so'mga ketdik. 11 million? 11,5 demoqchi edim, bonusga 11 millionga ketdi. 11 million so'm, akalar. Uncha muncha yerda bermayapti. Narxlar o'ta yengil, akalar, shoshilib olib olishga ulgurib qolinglar. Mollarda o'ta российский gullardan. Bir yetalab beramizmi? Voy mashalloh deydiganlardan. Gibrid ishqibozlar aka. Ko'rganda ko'z quvonaydigan akalar, kallalarni bitta ko'ringlarchi. Yuraklarga jizetsa tez aloqaga chiqib olishga ulgurib qolinglar akalar, sotilmashdan oldin. Kommentariy havas qilganlar fikr mulohazalarni qoldiraverasizlar. Korobkalarni to'rt burchak. Yedishtilari hamma yo'g'i garantiyalar bor. 3 kun sinab olaveradi. 3 kun uylanga borib sinab olaverasizlar, xudo xolasa, hamma yo'qlari garantiyalar bor. Hay jonivor. Korobkalar mana to'rt burchak, bellar beldoridan so'raganlarga. Qaysini aytalaymiz? Kattani ham bitta aytalab berar ekanmiz. Rossiyskiy o'ta gulidan akalar. Bo'ylar o'lchab berildi. Onlayn savdo qiladiganlar uchun akalar. O'zimizga yaqin bo'lsalar bemalol kelib ko'rib olaverasizlar. Onlayn savdo qiladiganlar uchun bo'ylar o'lchab berildi. Voy mashalloh, rossiyskiy o'ta gulidan. Sutga to'ygan, o'tga o'tgan, silos somon yuradi. Hamma yo'q yuradi. Bellari mana oho, to'rt burchak, korobkalar beldor. Yedi ishtilari ham yo'qlar zo'r akalar, ammo ular garantiyalar bor. 3 kun sinab olaverasizlar deyilyapti. Buni ham yurgizib beraveran chiqani bir ko'raylikchi. Ay jonivor. Gibrid ikkinchisi akalar bu. Ay mashalloh. Ranglari o'ta tiniqlardan. Xudo xohlasa sigir bo'lsa akalar, qorniga bola tushsa kuniga pul qo'shaveradi akalar bular. Korobkalar to'rt burchak, ostilarni ko'rib bitta bahon berib qo'yasizlar. Kalla tomonlari, Kallalari mana zo'r. O'ta sifatli. Yedishlari ham yo'qlari zo'r. Oyoq qo'li mana stakan tuyoq deydi-yu, xuddi shunaqa mollarda. O'ta mol sifatlari bizda bo'ladi akalar. Bitta mana shunaqa like bosib, kanalga yangilar obuna bo'lib qo'yasizlar. Ham bir yurgizib beramiz. Bir yetalak buni ham. Jonivor. Rossiyskiy bu toza. Rossiyskiy tozasida mana. Toza rossiyskiy ishqibozlarga akalar. Ba'zilar telefon qilishyapti, golishning o'zi kerak, tozasidan yo rossiyskiyning o'zi kerak tozasidan deganlarga akalar mana. Rossiyskiy tozasidan kerakmi? Gibridlashmagandan akalar mana. O'ta ranglari tiniq, sifatli, kallalari zo'r. To'qolmikan? Tug'ma to'qol, ha? Tug'ma to'qol rossiyskiy o'ta gulida. Ranglari ham akalar mana zo'r. Bo'yli necha chiqadi? 96 mi shunaqa? 96 oldi, orqasi 1 metr kelashyapti. Ay mashalloh. Korobkalar mana to'rt burchak. Oyoqlari zo'r. Akalar, lekin mana bu mol ham hazilakam mol emas akalar. Xudo xolasa kallalari ham o'ta chiroyli, shoxlari ham yo'qlari zo'r. Oyoq qo'li ham yo'q, sog'liqlari garantiyalar beriladi. Ko'rib bitta bahon berib, fikr mulohazalar kommentariya qoldiringlar. Bunaqa mollarni ko'plarni chiqarishga harakat qilamiz. Voy mashalloh deb qo'yganlardan keyin. Hammalangga rahmat akalar, chorvalarga omad, bizni kuzatishda davom etasizlar. Laklar bosib Laklar bosib qo'yaveramiz.